Hisham ibn Hassan aytgan ekanlarki, Muhammad ibn Sirin rahimahulloh. Muhammad ibn Sirin minat tabi'in. Bu kishi tabi'inlardan tushlarning ta'birini bilish bo'yicha mohir bo'lganlar. Ya'ni tushlarda ham ruhlarning muloqot qilishi bor-ku, buni biz tushunamiz. Uxlayotgan odamning ruhi sayr qilishi va hokazo. Lekin tushlarga bu qadar berilib tushparast bo'lib ketishimiz kerak emas ekan. Hamma joyda kerakli va foydali ish bo'lsa mu'min odam ergashadi. Keraksiz va foydasiz narsa bo'lsa to'xtaydi, Allohga havola qiladi. Muhammad ibn Sirin haqida Hisham ibn Hassan aytayaptilar. Muhammad ibn Sirin yuzlab tushlarning ta'birini u kishidan so'rardilar. Muhammad ibn Sirindan so'rashardi. Yuzlab tushlarning ta'birini. U kishi fala yujibu fiha bi shay illa annahu yaqul. Hech javob bermasdilar. Uning o'rniga aytardilarki ittaqillaha aw ittaqullaha fil yaq aw ittaqillaha fil yaqda. Uyg'oqliklaringda Allohdan qo'rqinglar va ahsin fil yaqda. Uyg'oqligingizda yaxshilik qiling deb javob berar ekan. Tush ta'birini so'rashaversa odamlar Allohdan qo'rqinglar. Uyg'oqlik vaqtida yaxshilik qilib qo'yinglar der ekanlar. Fa innahu la yadhurruka ma ra'ayta fi an-nawmi. Tushingizda ko'rgan narsa sizga zarar bermaydi. Va kan yujibu fi khilali zalika. Shu atrofda mujmal qilib javob berib qo'yardilar deydi. Va yaqul aytardilarki innama ujibu bidh-dhanni. Tushga ta'biri bo'yicha javob bersam ham men ham birodarlar gumon bilan javob beraman der ekanlar. Va dhannu yuxti'u va yusib. Gumon esa goho xato qiladi, goho to'g'ri topadi degan ekanlar. Bahjatul Majalis kitobining 203 sahifasida kelib bu narsa. Abu Nuaym al-Asbahoniyning mashhur Hilya kitoblarida, Hilyatul Avliyoda, Uvays al-Qaroni rahimahullohning tarjimai hollari bobida keltirilibdi. Uvays Haram ibn Hayyan al-Abdi bilan uchrashganlarida, holbuki oldin umuman ko'rishmaganlar ekanlar, tanimaganlar. Uvays Haram ibn Hayyonga ismi va otasini ismi bilan murojaat qildilar. Ey Haram ibn Hayyon deb murojaat qilsalar, Haram hayron qopti. Aytdilarki, meni qayerdan taniysiz? Ismimni, otamning ismini qayerdan bilasiz? Biz siz bilan Hazrat Umma uchrashmaganmiz. Desalar, Uvays aytdilarki, arifa ruhi ruhak. Ruhum sening ruhingni tanidi. Haythu kallamat nafsi nafsak. Nafsim sening nafsingga so'zladi. Li'anna al-arwaha laha anfus ka anfusil ajsadi. Chunki ruhlarning ham xuddi jasadlarning nafsi bo'lgandek nafsi bo'ladi dedilar. Va innal mu'minina yata'arafuna bi ruhillahi wa in nati bihim ad-dar. Mu'minlarning ruhlari Allohning ruhi bilan bir-birini tanishadi. Agarchi bir joyga kelmagan bo'lsalarda. Boshqa hadislarda keltirilar, payg'ambar alayhisalom aytgan ekanlar. Ruhlar 5 toifaga berildi. Insonga, farishtaga, shaytonga, jinlarga va ruhning o'ziga debdilar. Ruhning o'zining ruhi bo'ladi. Qolgan mahluqotlarda ruh yo'q, nafs bor degan ekanlar. Ya'ni bu men o'qiyotgan dalillarning hammasi ruhlarning muloqoti haqida ketmoqda, agar e'tibor qilgan bo'lsalaringiz. Hofiz Sahoviy rahimahullohning maqosidlarida Mas'ada ibn Sadaqaning gaplari keltirilyapti. Abu Abdulloh Ja'far ibn Muhammad Sodiq payg'ambar alayhisalomning farzandlaridan, ya'ni avlodlaridan Muhammad Ja'far Muhammad Sodiq. Bu kishi Hazrati Ali ibn Husayn radhiyallohu anhuningdan keyingi vakillardan, farzandlardan, payg'ambar alayhisalomning avlodlaridan Ja'far Sodiq deyishadi. Imom Abu Hanifa bilan ustoz, shogird va do'st bo'lganlar. Bu kishi Imom Abu Hanifadan yoshlari kattaroq bo'lganlar. Mas'ada ibn Sadoqa aytayaptiki, Ja'far Sodiqning huzuriga kirdim. Va dedimki, "Ya ibn Rasulillah, ey Allohning rasulining bolasi, o'g'li" dedim. Ya'ni avlod degan ma'noda. "Inni la uhibbuka." Men sizni yaxshi ko'raman dedim. Bir pas o'tdi-da boshlarini ko'tarib shunday dedilar. To'g'ri aytding dedilar.
Qalbingdan so'ra. Qalbingda qalbingdan so'raki mening qalbimda senga nima borligini aytsin. Muhabbat borasida. Menga faqat a'lamani qalbi amma li fi qalbika. Menga qalbim bildirdi. Mening qalbimda sening qalbing uchun qanchalik muhabbat borligini. Rost aytyapsan dedilar. Thumma haddathana an abaihi tahirin. Ya'ni muborak otalardan Peygamber aleyhisselamdan rivoyat qildilar an jaddihi Rasulillah sallallohu alayhi vasallam innal arvaha junudun mujannada taltaqi fatashamma fil hawai degan hadisni rivoyat qildilar. Ruhlar safarbar qilingan qo'shindirlar, bir-birlariga yo'liqqanlarda shumlanadilar, havoda yo'liqadilar degan hadisni rivoyat qilib qo'ydilar. Men sizni yaxshi ko'raman desalar, bir pas o'tib to'g'ri ayting debdilar Ja'far as-Sodiq. Xohlasang qalbingdan so'ra. Qalbing senga aytadiki, qalbing mening qalbimda senga qanchalik muhabbat borligini. Menga buni qalbim aytdi. Senda menga men uchun qancha muhabbat borligini va hokazo shunday javob berdilar.